o'zligi xohlagan istagan bankidan keyin bemalol kredit qilib chiqarsa bo'ladi. Xohlasaki personalni, ya'ni pul o'tkazish. Agarda leasing kompaniyalar bilan bemalol gaplashib, dogovor qilib, mashina olib ketsa ham bo'ladi. Demak, garantiyasi batareyalarni garantiyalar. Garantiyaki 2 yilga. Batareyasiki 5000 siklli bo'ladi. 5000 degani 5000 marta bemalol zaryadga qo'ysa bo'ladi degani. Xo'p, 5000 sikl degani 5000 marta zaryad qo'yish. Xo'p, srednye bir kunda bir marta zaryad qilsak, 1 yil 300 66 kun bo'lsa. Aka, biz hisoblab chiqdik, 4,5 yil 5 yilga bemalol aka. 5 yil garantiya. Zaryadlash joyi aka. 3 kilovatli joyi. Bu hozir uyimizda zaryadga qo'ysa necha soat bo'ladi endi bu? Uyda qo'ysiz aka, bular 3 kilovatli bilan 7-8 soat to'lib beradi. Qancha pul rasod bo'ladi shunda srednye? 8000 so'm aka. 8000 so'mgacha chiqilayotgan turayapmiz shunda. Shunaqa. Hozir bosh salonlarda aka 15,5 mingdan 18500 gacha turibdi. Hamma salonda har xil narx turibdi aka. Bizdagi aka narxi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sag'urbek O'zbek kanalida ajoyib foydali videorolik bo'ladi. Ko'rib tursizlar, o'sha mashhur videodagi Changan Benben Yestar elektromobili. Xo'p, ancha oldin kanalimizga video yuklangandi. Juda ham chiroyli obzor bo'lgan. Juda ham qiziqish bildirilib, YouTube'da 600 mingdan oshiq prosmotr olibdi mana shu yaqin oylar ichida. Shunchalik qiziqish bildirilyapti. Biz bugun Toshkentga Sergeliga yetib keldik. Xuddi shu mashinani yana topdik. Mashina podzakaz kutish unaqa bo'lmaydi. Avval shunaqa bo'lgan, hozir nalichida turibdi. To'laysizlar, haydab ketasizlar, tamom. Buni bank orqali kreditga ham chiqarish mumkin. Hozir menejer topamizda. Boshida necha ming pul bilan bank orqali o'sha kreditga chiqarish mumkin yoki naqd bo'lsa qancha narxi, bitta zaryadkada qancha yuradi, o'zi salonni skrizalar qanaqa, haydashda qanday udobnimi, garantiyasi qanaqa, batareyasining garantiyasi qanaqa. Xullas, shu haqida ajoyib videorolik bo'ladi. O'tkazmasdan ko'ringlar, bu videorolik ham bir 10 mingta like yig'adigan umidda Sergelidan, Toshkentdan videorolikimizni boshlaymiz. Bitta-bitta like, har qanaqangi fikr, video yoqsa yoqdi, bo'lmasa xato ketganmiz, xato. Qanaqa mashina narxlari qiziq o'zi sizga, O'zbekiston bo'yicha. Buni ham kommentariyada yozinglar. Elektromobilimizni birgalikda ko'ramiz, ajoyib videorolikni boshladik. Obunachilar, videorolikimizni boshlaymiz. Akajon, assalomu alaykum. Savdorbek aka, yaxshimisiz? Charchamasiz? Charchamasdan. Yaxshisizmi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, shukr. Assalomu alaykum. Savdorbek O'z kanalining hurmatli obunachilari, yaxshisizlar, charchamasizlar. Mana bugun xudo xohlasa Toshkent Motors ajoyib yangilik, O'zbekiston bo'ylab eng arzon elektromobil Changan Benben haqida qisqacha gaplashib o'tamiz. Xo'p, siz boshlamay turing, mana savollarim ko'pdi bu mashina haqida. Bu eng arzonishimi deb ko'p so'rashadi. Bu Spark'ning akasimi deydi, ukasimi deydi. Narx qancha deydi, kimdir aytadi. Qanday zaryad qilish mumkin, garantiya qanday deydi. Aslida bizga qarang. Bu Changan Benben Yestar O'zbekiston hozir filiallarimizda, Toshkent Motor filiallarida naqd pul olib borsa, haydab ketish imkoni bormi, topib beramiz. 100% aka. Muammosi demak. Muammosiz. Kutadigan davr o'tdi. Nalichida turibdi mashinalarimiz. Mashina aka, qarang, salon oldi 2 kishi turibdi. Xo'p, tashqarida 12 kishi turibdi yana. Jami 14 ta. Tamojimizda yana 20 ta keldi. Demak, muammosiz. Muammosiz aka. Xaridori bo'lsa faqat olish kerak, tamom. Keladi, tikadi, olib ketadi. Kredit masalalari qanaqa bo'ladi? Kreditga olmoqchi bo'lganlar. Kredit masalasi aka, shartnoma beramiz. O'zligi xohlagan istagan bankidan aka bemalol kredit qilib chiqarsa bo'ladi. Xohlasaki personalni, ya'ni pul o'tkazish. Agarda leasing kompaniyalar bilan bemalol gaplashib, dogovor qilib, mashina olib ketsa ham bo'ladi. Demak, muammosiz. Xo'p, bu elektromobilimiz to'liq bu gibrid emas, to'klik. To'liq to'klik. Nechi kilometr yuradi bitta zaryadkada? Bitta zaryadkaga 301 berilgan bularga. Bu demak xarakteristikasida 301 km yuradi. Test drayv shahar ichida endi qish mavsumi haydab ko'rildi. Nechta yuryapti? Aka, qarang, hammasini bir boshdan gapirib beramiz. Yurishlari, o'qilishi, bu qilishi. Xo'p, mashina to'xtalsa aka, mana faralar aka juda ham chiroyli dizaynda, ichlari lupali aka. Lupali bo'ladi, yo'lni yaxshi yoritib beradi. I, mana bu chiroqlari ham yonadi aka. Bu yo tomoni avarinki. Chiroyli dizaynda ishlab chiqarilgan. Xo'p, zaryadkalash joyi mana bu yerda bo'ladi. Bu juda ham brend ustiga zo'r joylashtirilgan ekan. Xo'p, ko'rinmas joyda aka. Xo'p, balonlarimiz 15 razmerli yumshoq balonlar aka. Buni alishtirmaymizmi endi olgandan keyin? Alishtirilmaydi aka. Diskalarimiz quyma disk aka. Bu sinmaydigan disk va yorilib ketadi-yu diskalar. Shunaqa. Bular quyma, alyuminiy disk bo'ladi. Tarmozning sistemamiz ABS YBD aka. Xo'p, kapotlarni ochib ko'rsatamiz hozir. Mana zaryadlash joyi aka. 3 kilovatli joyi. Bu hozir uyimizda zaryadga qo'ysa necha soat to'ladi endi bu? Uyda qo'ysiz aka, bular 3 kilovatli bilan 7-8 soat to'lib beradi. Qancha pul rasod bo'ladi shunda srednye?
8000 so'm aka. 8000 so'mga chizgilanib turayapmiz-da shunda. Shunaqa, xudo xolasi. Bu shahar ichida o'zi Yandex ancha ko'payib ketdi bu. Ha, bu shahar ichi shahar bo'lib mashinada o'z bilan aka, elektromobilda. Xo'p, mana tormozimiz ABS yebidi. Ko'rsatish mumkin. Bu yoqda aka elektr dvigatel aka. Xo'p, bu yoqda ZX-larimiz bo'ladi o'z. Tormoziki, uniki, buniki aka. Xo'p, kondisionerlarimiz mavjud mana aka, kondisioner. Kondisioner bor. Xo'p, o'zini bu akkumulyatori. Bu akkumulyator aka pastdagi batareyani yoqib berish uchun bu kerak bo'ladi. Agar bu ishlamasa pastdagi batareya yonmaydi aka. Mashina demak, yonish uchun harakatlanish uchun kerak. Shu kerak bo'ladi, bu yo kompyuterlar aka. Xo'p, tushunarli. Xo'p, ichki qismlari bu taraflari zo'r. Ichida turibdi, O'zbekiston bo'ylab xarid qilish mumkin. Orqa taraflari juda ham vid zo'r, anchagina o'zi yurtdoshlarimiz tanib qoldi mashinani. Shunaqa. Qaraydi, changan deb qo'yadi ko'rganda. Bu mashina aka, savol berdingiz, bir bosh to'xtalib o'tamiz dedim. Spark akasimi yoki ukasimi dedingiz aka. Bu Matiz bilan Spark akasi bo'ladi. Sababi Spark bo'yi, xo'p, 1.5 bo'ladi. Buniki 1.60. Demak, baland. Baland. 10 ta baland bu aka. Mana bagajlarni to'xtalamiz aka. Bagajlar ham Spark bilan adinka odnoma bir xil razmerda. Yuk uchun katta bo'lsa katta, lekin kichkin emas aka bular. Bu yo'lda zarachiklar aka. Bu nechi kilovatli shunda? 3 kilovatli bo'ladi zarachik. Bemalol ochiladi. Buni ham stansiyaga zaryad qo'yish mumkin, ha? Tezkor quvvatlashda. Tezkor quvvatlashga uni ham joylari bor, bemalol qo'ysa bo'ladi aka. O'shanda necha daqiqa to'ladi endi? 20 minut, yarim soat. Uzoqi 20 minut. Bularni aka qarang. Xo'p. Ot kuchi 75 ta, batareya quvvati aka 32.2. Maksimal tezlik necha? Maksimal tezlik 160. 160. Xo'p, saloniga bir nazar tashlaymiz. Nima plus minuslari bor? Shu yerda ko'rsatavering shu tarafdan. Bemalol aka, salonlari xo'p. Elektronik rul, yumshoq rul bo'ladi. Multimediyali, muzikalarni boshqarib ketsa bo'ladi. Bu yoqdan ha? Shunaqa aka, tablolarimiz ko'rib turibsiz. Xo'p, skorslarimiz parking o'zi mana bu knopkada bo'ladi, dumaloqda. Bosasiz. Buni burasiz aka. RND keyin S turadi. S sport. Ha, bunda rejimlar ham bormi? Sport, sport bilan, sport bilan aka standart bo'ladi. Xo'p, oyna ko'tarishlarimiz aka elektronli. Bossiz polni tushib beradi. Juda ham chiroyli vidda ishlangan aka bu taraflari. Xo'p, bu yo tarafi aka yumshoq plastmas deyiladi. Choklari ham o'tgan ichida aka. Xo'p, eshiklarimiz, sentr zamoklarimiz bor aka. Bu orqaga 3 kishi joylashadimi yoki 2 kishimi? Qanaqa, nima deysiz o'z fikringiz? Endi aka 2 kishi yetgani ma'qul. Sababi o'zlik uchun mana bir aytasizda Yandex'dir. Yandex bilan olishsa aka endi komfort bo'lish kerak bu mashinalar o'zi. Shunaqa. Odamlar uchun komfortli, qulaylik yaratish kerak. Hozir zaryadga katta bistri joyini ochib ko'rsatsam aka u alohida bo'ladi. Bu tezkor quvvatlash varianti-ya bu. Bu kichkina 3 kilovatli va 7 kilovatli tushadi bu yoqqa aka. Ha, bu yoqda? Bu yoqda kak benzin bakka o'xshagan aka, mana. Ha, bu tezkor quvvatlash. Bunda shu 20-30 daqiqada mashina to'ladi. Shunaqa aka. Mana kilovatiga qarabdi stansiyani. Kuchi o'sha qanaqa kuchliligiga bog'liq demak. Xo'p, Sparklarda aka bu yo tarafda antennasi bo'ladi. Ko'pchilik hamnaqadan qo'yadi. Nima deylardi? Akula deylarmidi? Bu ham antenna aka. Alohida vid berib turadi. Bu zavodskoy. Buni o'ziga qo'yib yuborilgan shunday. O'zida mavjud. Xo'p, bu mashinamiz Nalichida Tashkent Motors'ni O'zbekiston bo'ylab filiallardan dagvorni olib xarid qilish imkoni bor. Naqd pul yoki avtokreditga. Garantiyasidan gapiring buni. Xo'p, siz aka shartnoma to'g'risida gapirdingiz. Shartnoma aka, endi kreditlarga juda ham endi osonlik, yengillik bo'lsin deb aka. Mayli aka, bizga telefon qilsa, shartnoma so'rasan aka, biz pasportlarni tashib beramiz. Elektronni o'zimiz olib, ularga tashib beramiz. Ha, elektronni bo'lib uyda o'tirib qilsa ham bo'ladi bu narsa. Muammosiz demak. Muammosiz. Agar bank yaqinroq bo'lsa, birdan сразу bankiga murojaat qilib kreditik olmoqchi bo'lganlarga juda ham qulaylik bo'lib. Shunaqa aka. Xo'p, changanimizni narxi qanaqa? Naqd pulga xarid qilaman, kredit qilmayman, naqdga olaman deganlarga. Xo'p, narxiga to'xtalamiz, Sardorbek aka. Bu mashina biz olib kelganmiz, 15500 dan qo'yuvdik sotuvga. Ular sotilib ketgan. 15500 dan ham navbat bilan sotilgan vaqtida. Shunaqa aka. Hozir bosh salonlardagi 15.5 dan 18.500 gacha turibdi. Hamma salonda har xil narx turibdi aka. Bizdagi aka narxi aytamizmi? Ayting. $14,000. 14,000 naqd sanaydi, haydab ketadi. Shunaqa aka. Bo'lsa bo'lsin, sizning obunachilaringizga bo'lsin aka. 14,000. Obunachilar ko'ringlar, 14,000 changan narxi bunaqasi nima deysiz? Chegara. Yagona aka. Yagona. O'zbekiston bo'yicha. Bemalol O'zbekiston Luboy Tashkent Motor filialidan xarid qilishadi mumkin. Nalichida turibdi mashinalar.
garantiyasi, batareyalarning garantiyalari garantiyaki 2 yilga. Batareya kasaki 5000 siklli bo'ladi. 5000 degani bu 5000 marta bemalol zaryadga qo'ysa bo'ladi degani. Xo'p, 5000 sikl degani 5000 marta zaryad qo'yish. Xo'p, sredni 1 kunda 1 marta zaryad qilsak, 1 yil 366 kun bo'lsa. Aka, bir hisoblab chiqdik, 4,5 yil, 5 yilga bemalol aka. 5 yil garantiya. Garantiya 2 yil bo'ladi. Batareyasi 5 yildaki 5 yildan keyin, 4,5 5 yildan keyin yomqisi tushishni boshlaydi. Ungacha aka batareyalar ham keladi. Xuddi Xitoy o'sha yomqisli akkumulyatorli telefonlar nazarda tutadigan bo'lsa, yomqis tushgandan keyin ham u ishlayveradisiz holatga kelib qolmaydiki baribir. Ishlayveradi aka. Ishlayveradi. Demak 2 yil yoki 50 ming probek garantiyasi. Mana aka. Garantiya. Endi aka batareyaga to'xtalamiz. Savol berdingiz, qishda qanaqa yuradi, yozda qanaqa, bahorda qanaqa? Probegi misol uchun 301 ko'rsatilgan. Yozda necha kilometr yuradi? Qishda. Chunki bularda pechkasi bor. Yozda konditsioner, qishda pechka, shu rasxod kamasi. Benzinni boshladi aka. Qishda pechka yoqqaningizda motor issiqligi ichkariga urib beradi, to'g'rimi? Bularda motor bo'lmaydi, bo'ladi elektr dvigatel bo'ladi. Xo'p. Bular o'zligida pechka uchun aka spiral bo'ladi. Spiral bo'ladi, uyga tok tiqib qo'yadigan, qizdiradigan. Tipi shunaqa narsa bo'ladi. Masalan, uyga o'sha pechkani qo'yganingizda, spiralli pechkani qo'yganingizda tok ko'paydi, to'g'rimi? Bularda bu spiral ekonomni. Xo'p, mashinangiz 300 km bo'lsa, bemalol aka 150-200 km yurib beradi. 8000 so'm evaziga qishda bu yurishi. Yozga to'xtalamiz. Konditsioner yoqqanda, konditsioner aka bu pechkaga qaraganda kamroq to'kiydi. Ya'ni bemalol 200-250 yurib beradi. Demak, u taraflardan xudo xolasa muammo bo'lmaydi. Muammosi yo'q aka. Changan Benben Star elektromobil to'liq. Agarda aka pechkani ham, konditsionerni ham qo'shmasdan yurishsa, masalan, bemalol 301 yurib beradi. Bu ham tez haydashiga bog'liq, o'rtacha haydashiga bog'liq. Demak, bu hammasi shaffyordik. Sotib olgan klient qanaqa haydashga bog'liq. Obunachilar, ekranda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Yana kredit masalasida qanaqadir tushunmovchilik bo'ladi yoki mashinaning xarakteristikasidan nimasidir qiziqmi? Bemalol telefon qilsa bo'ladi. Bemalol. Xo'p, Sergeliyga, Toshkentga kelmoqchi bo'lganlar adresimizni tushuntirib qo'ying. Xo'p, adresimiz aka. Agar Voha tarafdan kelishsa, Abu Saxiy yo'ldan kelishadi. Abu Saxiydan to'g'ri kelib, metro bor, 2-chi bekat. O'shadan to'g'ri o'tadi, most keladi, Sergeli o'zgarish mosti. Sergeli o'zgarish mostdan tushganda svetofor bor yo'limizda, hurmatli obunachilar. Svetofor bu Bobur mahalla deyiladi, Bobur ko'chasi. O'sha yerdan 200 metr yurganingizda zapravka keladi, O'zgazoil. O'sha zapravkaning keyingi saloni Toshkent Motor saloni. Lakasiga ham yo'lsa chiqadi Toshkent Motor deb. Chiqadi. Bemalol kelishlari. Qarang, yozilishi ham aka Toshkent emasda. Toshkent Motor. S A bo'lib yoziladi. Toshkent Motors. Endi aka, Vodiy tarafdan kelsa, Vodiy Qo'yliqdan kelishadi. Yo'limizda Qumariq mosti chiqadi. Qumariq mostini ko'pchilik biladi, Sassiq most bor aka. O'sha mostdan tushganda mana birinchi razvorot mana bu yerda bo'ladi. O'sha razvorotdan razvorot qilish bilan Toshkent Motors yana o'ng tarafdagi. Hyundai'da ro'parasida turibdi. Hyundai'da to'g'risi turibdi. Xo'p, hamma ma'lumotlar uchun sizga vaqt ajratganingiz uchun, xarakteristikasi uchun, ma'lumotlar uchun alohida rahmat. Endi bu yo'q, yana tushunmovchilik bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozishadi. Keyingi safar xudo xolasa qiziqqanlar bo'ladigan bo'lsa, mashinani test drive'ini ham ko'ramiz. Xudo xolasa. Qanaqacha nima deydi, qiziqish bildirilishi kommentariyada yozishiga bog'liq. Demak, aloqaga chiqaversan, ke pastdagi raqamdagi. Obunachilar, qo'llab-quvvatlab turgan hammaga rahmat. Mashinaga necha baho berasizlar? Fikrlaringiz qanaqa? Kommentariy ochiq, bemalol yozlaringizni. Tashkent Motors'dan ajoyib videorolik bo'ldi. Kuzatib turgan hammaga rahmat.